Assalomu alaykum aziz muxlislar. Aziz vatandoshlar. Mana Yamaha V7 legendarni klavish. Yangi upakovka qo'limga tushib qoldi. Hozir imkoniyatlarini birma-bir tanishtirib o'taman. Bu klavishi sekvenseri bor. Mana mana bitta treklari bor. 16 ta trek. Bemalol aranjovka qilib Patrikim любой musiqalarni hammasini yozsa bo'ladi. Legendarni klavish Yamaha V7 ning imkoniyatlari mana rolik bender va algoritmlari polnirus filter operatsiyalari ham bor ekan, bu yerda hammasi bor, effektlar, kontrollerlar bor. Bemalol hammasini boshqarsa bo'ladi. Patrekim yozib sekvenser orqali 16 treki bor. Bemalol musiqalarni hammasini yozsa bo'ladi. Hozir men sizlarga bitta kuy endi qo'l uchida sal yozib qo'ydim. Belle Rose